Oho, bu mamaň doktordyň puly köp takaska, uyine qara. Uyim qasr qasr a. Qani, ketdik, bor ekan oldiga. Ha, doktor o'g'lim, shu yerdamisan? Ha bobo, shu yerdaman, kelavering. Assalomu alaykum bobo, yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? E, mamang nega sen shu yerda ham turibmisan? Ha bobo, so'kinmang, so'kinmang, endi bo'ldi, biz ham ko'tarilib ketdik. Uyda qarang, uyda. Ha, uyingga tashlaminga po'xga ko'rsam, короче, bitta gapda, shu hayotimni hech bir o'zgarmayapti, bir birani o'zgartirishim kerak. Shu yordam ber menga. Ha bobojon, dunyo aylaning, sayohat qiling, keyin o'zgaradi. Ha, ko'rsam, men butun dunyoni aylandim. Hattoki samolyotdan parashyutdan o'zimni tashladim. Baribir bo'lmayapti-da. Ha unda bobo, uylaning. Ha, uylanganman, ikkinchi xotinim bor. Unda bobo, birinchi xotiningizga ayting ikkinchisi borligini. Ha, bu ikkinchi xotinim borligini kampirim bilsa, ko'zim chertadi-ku. Ana shuni bobo, hayotingizda katta o'zgarish desa bo'ladi.